Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Manzarani qaranglar. Piramid Tower ko'rinib turibdi. Muqimiy yo'limiz. Bu yoqda Evos Salomatini, bu yoqda bo'lsa Muqimiy ko'chada joylashgan bir xonali xonadonimizni sizlarning e'tiboringizga havola etamiz. Xonadonimizdan tashqi hududiga to'xtaladigan bo'lsa, qadrli do'stlar, barcha infratuzilma tashkilotlarning o'rtasida, shaharimizning qoq markazida joylashgan, yo'l yuzidan ikkinchi liniyadagi to'rt qavatli дом larimizda кирпичный дом lar hisoblanadi, o'rtoqlar. Планировка lari ham juda ham chiroyli. Прилагающий парковка lar, общий парковка lari mavjud, детская площадка larga ham ega. Endi birgalikda ko'rib chiqamiz. Xonadonimizga прихожий bo'ylab kirib kelaverishinglarda kattagina zalga ko'zingiz tushadi. Сквозной qilingan oynalarimiz, ya'ni ikkita tarafda oynasi mavjud, отопительный sistemalari. Bu yoqda дополнительный xona, спальня qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu yoqda oshxona, oshxonani rasmini joylab ketamiz, qadrli do'stlar. Umumiy maydonimiz 36 kvadratdan iborat, смежно раздельный планировка qilingan. Faqat санузел larimiz раздельный. Bu yoqda vanna formatda qilingan. Bu yoqda bo'lsa уборный xonamiz. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, qadrli do'stlar, shokolad narx. Bunaqa narx uncha muncha hozir obyektlarda uchramaydigan narxlardan biri, 52 000 AQSh dollari belgilanadi. Yana sunnatga muvofiq kelishiladigan joy bor. Sizlarga eng zo'r obyektlarni taqdim etishda davom etamiz. Sog' bo'linglar.